Juhud shohining inkori va o'z yaqinlari nasihatini qabul qilmagani. Ko'rdi zolim shoh bu holning borini, qo'ymadi lek ta'na ham inkorini. So'ng nasihat qildilar, haddingni bil, buncha zulmotin jadal choptirmagil. Banda aylab bor nasihat go'ylarin, oshdi zulmin ortidan zulmi tag'in. Amr keldi, tinmading o'zdan ketib, to'xta ey it, qahrimiz keldi yetib. 40 gaz o't tez yuqori o'rmalab, bor juhudlar jismini olmish o'rab. Nasli o't ermish azaldan barchasin, oqibat o'z asliga qaytar tag'in. Ul guruh o'tdan yaraldi, shul sabab juzvi yurgay doimo kulga qarab. Erdi o't mo'minni kuydirguvchi bas, o'zlarin kuydirdi ul o't misli xas. Kim uchun gar ummuhu al-hoviya, bo'ldi do'zax qa'ri unga zoviya. Ona farzand vaslin izlar har mahal, har asl o'z naslini yo'qlar azal. Suv hovuzda garchi tutqundir, uni yel shimar chunki u suv bir ustuni. Bo'shatib eltar uni ma'dan qadar, eltaroz ozu qolarsan bexabar. Bul nafas ham jonimiz har onidan eltadir kam-kam jahon zindonidan. To ilayhi yas'adat yo bul kalim, soidan minno ila haysu alim. Tartaqi anfosuna bil muntaqa, muthafan minno ila doril baqa. Summa ta'tina mukofotul maqol, zi'fazaka rahmatan min zil jalol. Summa yuljina ila amsoliha, kay yanolal abdu mimma nolaha. Hokazo ta'ruj va tanzil doimo, zo falo zolat alayhi qoimo. Forsiy aytsam neki jazbaylar bu dam, ul tarafdan keldi bergay to tutam. Termular har qavmu yonga qay taraf zavq bersa, bersa lazzat birla naf. Jinsidan zavq olgusi har bitta jins, juzvetar o'z kullining zavqini his. Ulni garchi boshqa jins etsa qabul, aylanar ham jinsiga bog'lansa ul. Suv va non ermasdi bizning jinsimiz, jinsdosh bo'ldi bo'lib u rizqimiz. Nonu suvda jinsiyatdan yo'q nishon, jins o'lar oxirda deb bil begumon. O'zga zotdan bo'lsa ta'mu totimiz, unga hech o'xshash bo'larmi zotimiz? Neki o'xshash lahzalik oniy faqat, ne muvaqqat mangu qolmas oqibat. Keltirar qush zavqini soxta sado, topmagach o'z ahlini bo'lgay ado. Zavqu shavq olsa sarobdan tashnalar, yetsagar qochsa sarob suv axtarar. Har faqirni soxta zar shaydo etar, zarbxona lek uni rasvo etar. Topmagil zarrinlik ortinda zavol, tiqmasin chohga seni egri xayol. Qaytadin tinglab Kalila qissasin, qil talab ul qissadin so'ng hissasin.